Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Xames qaysi klubga o'tmoqchi? Madridning Real klubi yarim himoyasi Xames Rodriges faoliyatini Atletico'da davom ettirmoqchi. Bu haqda Ispaniya matbuoti xabar bermoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Xamesning agenti matrashlar rahbariyati bilan muzokaralarni boshlab yuborgan. Eslatib o'tamiz, Xames o'yin amaliyotisi qolayotgan sababli Realni tark etishga tayyor. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Super transfer Liverpool Mbappega 300 million euro beradi. Transfer bozori yaqinlashgan bir paytda Liverpool rahbariyati kutilmagan yurishni amalga oshirdi. Ko'pchilik zamonaviy futbolning eng qimmat futbolchisi Kylian Mbappe Realga o'tishiga ishonib qolgan edi. Real bu yil yozda Kylianni ololmasligini va bu transferni kelasi yilga mo'ljallayotganini ma'lum qilgan va PSG futbolchisi bilan kelishib olgani xabar qilingandi. Lekin Liverpoolning taklifi transfer bozorini ostin-ustun qilib tashlaydigan ko'rinadi. Liverpoolliklar iqtidorli to'purlarning o'ziga miqdori 300 million euro bo'lgan 6 yillik shartnoma va'da qilmoqda. Bu Kylianni ham o'ylantirib qo'ydi. Mbappe ijtimoiy tarmoqlar orqali Liverpoolni maqtashni ham boshlab yubordi. Bu bejizga emas albatta. Coutinho Angliya Premier Ligasi klublari bilan muzokara boshladi. Angliyaning Newcastle klubi Barselonaga tegishli bo'lgan Felipe Coutinhoni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Bu haqda El Mundo Deportivo xabar bermoqda. Manbaning yozishicha, Newcastle rahbariyati braziliyalik futbolchi bilan muzokaraga kirishgan. Tomonlar transferdan oldin futbolchining moliyaviy shartlari borasida kelishuvga erishmoqchi. Barselona yozda futbolchisini sotuvga qo'yishi oydinlashgan. 27 yoshli Xabek ijara asosida Bavariyada to'p surayotgan bo'lsa-da, nemis klubi Coutinhoni mavsum yakunida Barselonaga qaytarmoqchi. Ma'lumot uchun Coutinhoga Chelsea va Arsenal klublari ham jiddiy qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar berilgandi. Chelsea klubi Real futbolchisiga ortiq qiziqmaydi. Chelsea klubi transfer huquqi Realga tegishli bo'lgan Ashraf Hakimiga ortiq nomzodlik qilmaydi. Bu haqda The Athletic nashri xabar berdi. Ayni paytda Borussia Dortmundda ijara asosida to'p tepayotgan Ashraf Hakimi grantlar e'tiboriga tushgan. Unga Tottenham va Arsenal hali hamon da'vogarlik qilmoqda. Marokashlik himoyachi Realga qaytish variantini istisno qilmayapti, chunki qirollik klubi vakillari futbolchini Madridga olib kelish haqida o'ylashmoqda. Juventus Pogbani sotib olish fikridan qaytdi. Carriere dello Sport portalining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Turinning Juventus klubi Manchester United yarim himoyasi Paul Pogbani sotib olish fikridan qaytdi. Avvaliga Pogba keksa seniorlarning asosiy maqsadiga aylangandi. Klub rahbariyati pandemiya va boshqa sabab Pogbani sotib olish variantidan voz kechdi. Eslatib o'tamiz, Pogbaning Manchester United klubi bilan amaldagi shartnomasi keyingi yilning yozida o'z yakuniga yetadi. Barsaning 5 futbolchisi Betisda o'ynaydi. Betis rahbariyati Barcelona bilan do'stona munosabatlarga tayanib yozda Kataloniyaliklarning 5 nafar futbolchisini jamoaga qo'shib olmoqchi. Ma'lumotlarga qaraganda Betis Ansu Fati, Carles Alinha, Junior Firpo, Francisco Trincao va Ricky Puchni tarkibga butunlay qo'shib olmoqchi. Agar Barsa ularning transferiga ko'nmasa, ijara variantini ham rejalashtirmoqda. Ayni paytning o'zida Betisda Kataloniyaliklarning bir nechta futbolchisi to'p surmoqda. Ular orasida Alinha va Emersonga turli jamoalardan takliflar bo'lishi kutilmoqda. Lautaro Martinez Inter bilan shartnomani uzaytirmadi. U Barsaga o'tmoqchi. Nerazzurrilar hujumchisi klub bilan amaldagi kelishuvni uzaytirmaslikka qaror qildi. Jurnalist Alfredo Pedulla xabar berishicha, Inter argentinalik futbolchiga yiliga 5 million eurolik shartnoma taklif qilgan. Qayd etilishicha, Lautaro Barselonaga o'tishga qaror qilgan. Kataloniyaliklar unga nisbatan yaxshiroq bitim taklif qilmoqda. Mavsum uchun 13 million euro yiliga 15% maosh oshishi bilan. 22 yoshli Martinez joriy mavsum barcha musobaqalarda 31 ta bahsda qatnashib, 16 gol urishga erishdi. Uning transfer qiymati esa 64 million euroga baholanmoqda. Casemiro Real bilan tuzgan shartnomasini 2023 yilga qadar uzaytirdi. Real yarim himoyachi Casemiro bilan shartnomani uzaytirdi. Bu haqda Marca nashri xabar bermoqda. Yangi shartnoma 2023 yilga qadar mo'ljallangan. Qaymoqlanliklar 28 yoshli braziliyalik futbolchi bilan bir necha oy oldin kelishuvga erishgan, ammo klub kelishuv haqida e'lon qilmaslikka qaror qilgan. Casemiro Real tarkibida 229 ta o'yin o'tkazgan.
futbolchi joriy mavsum La Liga doirasidagi 25 ta o'yinda maydonga tushdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.